Блин. Qanaqa haydayapsizlar Damasni, ey akalar? Man ishxonadan mana uyga kelguncha bir 20 kilometr haydab kelyapman. Вообще de, buni minishmayapti Damas. Hammasi qilib ketyapti Damas. Man o'zi hayron qolardim. Nima bu Damaschilar агрессивный bo'ladi? Man ukamni Damasda shu mashina. Bir ikkita ishlari bor edi, shularni qilib berish uchun o'zim olib ketib, o'zim qilib beryapman. Ishonasizlarmi? 20 tadan oshiq odam mani siqib o'tib ketdi. Damasda yuradigan odamlarni bir tiyinga olmas ekan. Bilmayman nimaga bunaqa. Четкий настроение bilan chiqdim. O'zimni mashinamda yursam, hech kim unaqa qilmaydi. Bizanikilar mashina tanlar ekan. Yaxshi mashina, yaxshi nomerda yursangizchi, siqib o'tib ketsa, аварийка ng yo'qadi. Mana shu mashinada man bitta emas, bir 20 tacha odam siqib o'tib ketdi, ishonasizlarmi? Man yo'l o'rtada ketyapman, man аккуратный ketyapman. Bu yoq полоса ni bo'shatib qo'yganman, uchinchi полоса ni. O'rtada ketyapman, mana mashitdan sovyapti-da. Поворот ni ham yoqmaydi. Моргать qilsam, аварийка ham yoqmayapti-da. Man bitta случайно shunaqa bo'ldim desam, ishxonadan kelgunimcha, ishonasizlarmi, 20 ta odam shunaqa bo'lib ketyapti. 20 ta, hech kim даже аварийка ham yoqmayapti, uzr ham so'ramayapti-da. 3 ta odam bilan urishdim. Qolganiga yeta olmadim. Mas tez yurmaydi, ko'pchilik siqadi, surib yuboradi. Gazda deyman bo'ldi. Qoyil qoldim Damaschi akalar. Просто респект. Endi tushundim man nimaga agressiyada yurishinglar. Bunaqa yurish kerak emas. Hamma bir-birini hurmat qilish kerak. Nima mashinada yurishidan qat'iy nazar. Шестёрка lik qilish kerak emas. Иномарка o'tib qolsa, o'ting, o'ting, bunday yo'l berib yuborib, Damas o'tib qolsa, моргать qilib qayerga ketyapsan yoki Matizda o'tib qolsa yoki eskiroq mashinada, слабый roq mashinada o'tib qolsa, uni bir tiyinga olmay unaqa qilish kerak emas. Hammaga bir xildek bo'lish kerak. Qoyilman. Damasda yuradigan akalar, просто sizlarni hurmat qilaman. Bu videoni Damaschi akalarga tarqatib qo'yinglar. O'sha sizlar mensimay siqib ketayotgan Damas, Matizlarning ichida shunaqa достойный sportsmen bolalar o'tiradi. Bir kun qo'liga tushib qolsanglar, mazanglarni qochirib qo'yadi.